assalomu alaykum xonimlar va janoblar sizlar bilan kamina doktor sabirov azizlar bugun juda ham qiziqarli mavzu ya'ni ereksiyani toshdek qattiq bo'lishi ya'ni olatning toshdek qattiq turishi uchun qanday mahsulotlarni iste'mol qilish kerak shu haqida sizlarga hozir qisqacha video tayyorladim hozir sizlarga shuni aytib o'taman aunda bo'lmasa boshladik albatta bu videoni erkaklardan tashqari ayollar ham ko'rishini tavsiya etaman ya'ni turmushga chiqqan ayollar ham sababi bu aytadigan hozir aytadigan mahsulotlarimni albatta kunlik ratsioniga eringizning kunlik ratsioniga qo'shib tursangiz albatta ereksiyasi siz xohlagandek eringiz xohlagandek qattiq bo'ladi endi ereksiyani yaxshi bo'lishi uchun albatta birinchi navbatda sink selen magniy va vitamin d kerak bo'ladi hozir shu aytib o'tganlarimni qaysi mahsulotlarda ko'p uchraydi shularni aytib o'taman albatta hozir aytadigan mahsulotlarimni o'z miqdorida normada iste'mol qilib tursangiz albatta sizda ereksiya yaxshilanadi birinchi mahsulotimiz ya'ni birinchisi sink sink nimalarda ko'proq uchraydi bular qora shokolad sir undan tashqari qovoq semechkasi bu degani nima ya'ni kovoqni tuxumlaridan qilinadigan semechka albatta buni uy sharoitda qilsangiz ham bo'ladi bundan tashqari yasmin ham bu sinka boy hisoblanadi endi keyingisi selen selen bu braziliya yong'oqlarida baliq va dengiz mahsulotlarida yormalarda semechka makaron tvorog sut mahsulotlarida bu selen ko'p uchraydi bundan tashqari tuxum va qo'ziqorinda ham selen miqdori ko'p hisoblanadi keyingisi bu vitamin d ha vitamin d albatta bunda quyoshli havoda sayr qilsangiz teringizdagi teringizda vitamin d hosil bo'ladi albatta bu sizni vitamin d ga yetishmovchiligingizni yo'qotishga yordam beradi keyingisi magni. bug'doy ko'pagida banan bodom avokado undan tashqari oshqovoq urug'ida ismoloqda quritilgan xurmada kunjut urug'ida kungaboqor pistasida bu magniy ko'p uchraydi bundan tashqari ko'katlar suli yormasi bodomlarda bu aytib o'tgan magniy ko'p uchraydi hozir aytib o'tgan mahsulotlarimni o'zingizni kunlik ratsioningizga qo'shib qo'ysangiz sizni eriksangiz o'zingizga yoqadigan katta toshdek qotadigan bo'ladi albatta bularga yana albatta fizik mashqlarni ham qo'shib qo'yishni tavsiya etaman ya'ni tez yurish yugurish futbol o'ynash bular ham sizni testastroyingizni oshirib sizdagi ereksiyani yaxshilaydi libidoga qiziqishni ya'ni ayollarga qiziqishni ehtirosingiz oshishni oshtirib ko'paytirib beradi sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling kanalimga obuna bo'lish kommentariyani to'ldirib tashlash esingizdan chiqmasin sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling xayr salomat bo'ling